qonli oktyabr. O'zbek xalqining asl o'g'lonlaridan judo qilinishi. Ular safida kimlar bor edi? 1938-yil 4-5 oktyabr kunlari nafaqat O'zbekiston, balki Turkiston zamini uchun ham ulkan yo'qotishlar kuni bo'ldi. Adolat va millat taraqqiyoti uchun jonini ham ayamaydigan vatanining oltin avlod farzandlari shu kuni shafqatsizlarcha o'ldirildi. Abdulla Qodiriy. Bu ism har bir o'zbek farzandi uchun juda tanish. O'zbek adabiyotida ilk bor roman janriga qo'l urib o'tgan kunlar va Mehrobdan choyon kabi nodir asarlarni yozgan bu inson millat ziyosi bor ilmini, iste'dodini, kuchini safarbar etgandi. Ulkaning ko'zga ko'ringan jadid arboblaridan biri bo'lgan Abdulla Qodiriy o'zining tanqidiy satirik hikoya hamda maqolalari bilan sovet amaldorlarining jig'iga tegadi. Mintaqaga mustaqillik berishni va'da qilib, buni amalga oshirishni xohlamayotgan sovet hukumatining o'yinlarini yaxshi tushungan adib Stalin tuzumining dushmanlaridan biri sifatida ko'rila boshlanadi. 1926-yil Mushtum jurnalida bosilgan yig'indi gaplar maqolasi uchun Qodiriy qamoqqa olinadi. Sud zalidagi nutqida o'z yurtdoshi bo'la turib, uni sotgan ba'zi muttaham sovet quliga aylangan hamkasblarining g'arazgo'ylik qilib tirnoq ostidan kir qidirishiga urinishini aytgan adib, "Men haq yo'lida boshim ketsa, ih deydirg'on yigit emasman" deya o'z mardligini ko'rsatadi. Qisqa muddatli hibsdan so'ng ozodlikka chiqib, ijodini davom ettirgan Abdulla Qodiriy 1937-yilda xalq dushmani ayblovi bilan yana qamoqqa olinadi. Vatanning mart o'g'loni o'lim jazosiga hukm qilinib, 1938-yil 4-oktyabr kuni Toshkentda otib tashlanadi. Stalin o'limidan so'ng Sovet ittifoqi davridayoq Abdulla Qodiriy nomi oqlanib, asarlari nashr qilina boshlangan. Abdurov Fitrat. Ilk o'zbek professori bo'lmuş Abdurov Fitrat Turkiston jadidchilik harakatining eng ko'zga ko'ringan namoyandalaridan edi. Turkiyada tahsil olgan Fitrat yosh turklar harakatidan ilhomlanib, yosh buxoroliklar harakatiga asos soladi. Amir hokimiyati qulatilgach, Fayzulloh Xo'jayev bilan birgalikda 1920-yilda tuzilgan Buxoro Xalq Sovet Respublikasini boshqarishda ishtirok etadi. Dastlab Ma'rif noziri, keyinroq xorijiy, ya'ni tashqi ishlar noziri bo'lib ishlaydi. Aynan Fitrat birinchi bo'lib o'zbek tili grammatikasini o'rganish ishlarini boshlab beradi va Buxoro Xalq Sovet Respublikasida o'zbek tilini davlat tili deb e'lon qilinishida katta rol o'ynaydi. Fitratning tashabbusi bilan ona tili darsligi yaratiladi. Adibning o'zi ham til masalalariga bag'ishlangan o'zbek tili qoidalari to'g'risida bir tajriba, sarf va o'zbek tili qoidalari to'g'risida bir tajriba, nahv kabi darsliklarga mualliflik qiladi. Vatanni rivoji uchun harakatdan to'xtamagan Fitrat yoshlarni millat va vatanparvarlik ruhida tarbiyalovchi Tong jurnalini chop etadi. Buxoro hukumati hisobidan bir qancha yoshlarni Germaniyaga o'qishga yuboradi. Fitrat ham ilmiy, ham badiiy yo'nalishda juda ko'p ijod qilgan bo'lib, eng mashhur asarlariga Munozara, Sayyohi Hindi, Nasrlari, Begijon, Qon, Abo Muslim, Temur Sag'anasi, Oğuz Xon, Abul Fayz Xon, Shaytonning Tangriga isyoni pyesalari misol bo'ladi. O'zbek tilining rivojida beqiyos o'rin tutgan jonkuyar o'zbek farzandi 1937-yil NKVD tomonidan xalq dushmani tamg'asi bilan hibsga olinadi va u ham Bosu anhori yonida 4-oktyabrda otib tashlanadi. Sovet gumashtalari o'zbek xalqini yana bir asl farzandidan ayiradi. Abdulhamid Sulaymon o'g'li, ya'ni Cho'lpon. Tariximizda Cho'lpon nomi bilan ijod qilingan Abdulhamid Sulaymon o'g'li 1897-yil Andijonda tug'iladi.
Cho'lponning o'zbek adabiyotidagi xizmatlari katta. Uning turkistonlik qarindosh, ya'ni turkistonlik qardoshlarimizga buzilgan o'lka, xalq she'rlari, adabiyot nadir, muhtaram yozuvchilarimizga maqolalari va o'zbek nasrining haqiqiy durdonasiga aylangan kecha va kunduz asari o'zbek adabiyotini yangi bosqichga olib chiqadi. Bundan tashqari, Cho'lpon Turkiston muxtoriyati tuzilishi munosabati bilan o'zbek davlatchiligi tarixidagi ilk madhiya Ozod Turk bayramini yozadi. Muxtoriyatning e'lon qilinishidan boshqa jadidlar qatori juda xursand bo'lgan Cho'lpon uning qonga botirilishidan shunchalik qayg'uga tushadi. Shoir istiqlol uchun kurashni davom ettiradi. Biroq 1927-yilda unga qarshi kurash boshlanadi. Natijada Cho'lpon Moskvaga ketadi va o'sha yerda ijodiy faoliyatini olib boradi. Cho'lpon tarjimon sifatida ham keng ijod qilib, Gogolning Revizor, Pushkinning Boris Godunov va Dubrovskiy, Chexovning Qochoq, Maksim Gorkiyning Ilgaklar, Ona asarlarini hamda Shakespearning Hamlet asarlarini tarjima qiladi. Sovet tuzumining qatag'on siyosati buyuk yozuvchini chetlab o'tmadi. Cho'lpon ham o'sha ma'shum kuni, o'sha ma'shum yerda qatl qilindi. Ammo qotillar uning ruhini o'ldira olmadi va avlodlar o'zlarining buyuk ajdodlari xotirasini saqlab qoldilar. Rahim Inog'omov. Rahim Inog'omov O'zbekiston Sovet Sotsialistik Respublikasining Ma'orif komissari va O'zbekiston Kommunistik partiyasining matbuot kotibi bo'lib ishlaydi. Shuningdek, o'zbek yozuvchilarining Samarqanddagi Qizil Qalam jamiyati rahbarlik qiladi va o'zbek ziyolilari kitobini yozadi. U o'lka boshqaruvidagi asosiy figura hisoblanuvchi Butun Ittifoq Kompartiyasi Markaziy qo'mitasining O'rta Osiyo byurosini zo'ravonlikda ayblab, uning faoliyatini keskin tanqid qiladi. Natijada unga qarshi kampaniya boshlanib, lavozimlaridan ozod etiladi. Siyosatdan chekinib, Qrimning Alushta shahrida dam olayotgan Rahim Inog'omov 1937-yil 25-avgust kuni qamoqqa olinadi va Toshkentga olib kelinadi. O'sha qonli tunda qatl qilinganlarning orasida millatparvar Rahim Inog'omov ham bor edi. Usmonxon Ishonxo'jayev. Fitrat va Rahim Inog'omovlar kabi ma'orif komissari, ya'ni vaziri bo'lib ishlagan Usmonxon Ishonxo'jayev Turkiston Kompartiyasi Markaziy qo'mitasi matbuot xizmati boshlig'i va bir necha gazetalar muharriri bo'lib ishlagan. Maqolalarida kommunistik tuzumning kamchiliklarini qo'rqmay tanqid etish oqibatida o'sha paytdagi O'zSSR rahbari Akmal Ikromov tomonidan Fayzulla va Sultonbek Xo'jayev Turor Rizqulovlar bilan Sovet tuzumiga qarshi tashkilot tuzishda ayblanadi. 1937-yil Qozon shahrida bo'lib turgan Usmonxon Ishonxo'jayev qamoqqa olinadi va Toshkentga keltiriladi. Bu yurt o'g'lonining boshiga ham boshqa vatanparvar millatdoshlarining kuni tushadi. Rustam Islomov. Faoliyati davomida Turkiston ASSR Oziq-ovqat komissarligi komissari, O'zbekiston SSR kommunal xizmatlar va qishloq xo'jaligi xalq komissariyati komissari, Turkiston ASSR xalq komissarlar kengashi raisi o'rinbosari va raisi, Butun Ittifoq kompartiyasi MQ'ning O'rta Osiyo byurosi va O'zbekiston inqilobiy qo'mitasi a'zosi kabi yuqori lavozimlarda ishlagan Rustam Islomov oxir-oqibat Stalinning qatag'on siyosatidan chetda qolmadi. Vatani va Sovet rejimiga sodiq xizmat qilishiga qaramay bu kadr ham otuvga hukm qilinganlar ro'yxatiga qo'shiladi. SSR rahbariyati ularga bir necha yil davomida sodiq xizmat ko'rsatgan insonni ayab o'tirmadi. 1938-yil barcha lavozimlaridan ozod qilingan Rustam Islomov otuvga hukm qilindi. Akbar Islomov. 4-oktyabr shahid bo'lgan yana bir vatanparvar o'zbek o'g'lonlaridan biri Akbar Islomov edi. Farg'ona viloyat inqilobiy tribunali a'zosi RSFSRning Buxoro amirligidagi ya'ni Buxoro amirligidagi
rezidenti o'rinbosari, O'zSSR ichki ishlar xalq komissari o'rinbosari, ichki ishlar xalq komissari va moliya xalq komissari lavozimlarida ishlagan Akbar Islomov butun faoliyati davomida o'z xalqiga chin dildan xizmat qiladi. U Germaniyada o'quvchi o'zbek yoshlari ta'minoti bilan shug'ullanib, cho'lponni qo'llab-quvvatlaydi. Qurg'oqchilik yillarida xalqdan olinadigan soliqlarni kamaytirish tashabbusini ko'taradi. Ammo shafqatsiz Stalin repressiyasi O'zbekistonning bu ziyoli farzandini ham turli bo'xton va tuhmatlar bilan o'limga mahkum qiladi. Sadulla Xo'ja Tursunxo'jayev. O'zbekistonning zabardast yetakchilaridan biri bu Sadulla Xo'ja Tursunxo'jayev edi. U Turkiston ASSRning sog'liqni saqlash, tashqi ishlar, millatlar ishlari bo'yicha komissariyatlari komissari lavozimlarida, Turkiston va Buxoro kompartiyasi markaziy qo'mitasining mas'ul kotib sifatida ishlagan. Tursunxo'jayev o'zining ajoyib salohiyatini ko'rsatib, butun ittifoq darajasidagi lavozimlarda SSR savdo va sanoat vaziri 1921 yil, keyinroq SSR ijtimoiy ta'minot, savdo va sanoat vaziri 1923-1924 yillari, SSR vazirlar kengashi raisi o'rinbosari, davlat reja komissiyasi raisi bo'lib faoliyat olib boradi. Milliy hududiy chegaralashdan so'ng SSR mehnat va mudofaa kengashining o'z SSRdagi vakili, Markaziy Osiyo suv xo'jaligi tashkiloti rahbari va Qozog'iston suv xo'jaligi bosh boshqarmasi boshlig'i kabi ishlarda ishlagan Tursunxo'jayev Taraqqiyparvarlar tashkilotining a'zosi bo'lgan. Nafaqat O'zbekiston, balki butun SSR hududida juda katta tashkiliy ishlarni amalga oshiradi. Ammo faoliyati davomida Tursunxo'jayev bir necha bor qamoqqa olinadi. 1921, 1922, 1937 yillar. Butun mamlakat uchun qilgan ulkan xizmatlariga qaramay o'zbek xalqini buyuk farzandlaridan ayirishni niyat qilgan Stalin yugurdaklari Tursunxo'jayevni ham 4 oktyabr kuni otuvga hukm qilib, o'sha kuniyoq jazoni ijro etishadi. Qayum Ramazon. Abdurov Fitrat bilan bir qatorda o'zbek tili rivoji uchun salmoqli hissa qo'shgan Qayum Ramazon Fitratning eng yaqin shogirdlaridan biri ham edi. U Fitrat tashabbusi boshlangan o'zbek tili darslari, ona tili darsligini yaratishda qatnashadi hamda yozish yo'li va bilim yo'li kabi kitoblarga mualliflik qiladi. 1926 yilda o'zbek alifbosini lotin yozuviga tarjima qilish komissiyasi a'zosi bo'ladi. Jinoiy javobgarlikka tortilmasdan oldinroq olimning o'zbek imlosi qoidalari asari nashr etiladi. Qayum Ramazon tergovini Abdulla Qodiriyning tergov qilgan Nurmet Trigulov olib boradi va olimga bir necha hujjatlarga majburan imzo qo'ydiriladi. 5 oktyabr kuni olimni o'limga mahkum qilgan sud qarori bir kun oldin allaqachon bajarib bo'lingan edi. Otajon Hoshimov. Atoqli adabiyotshunos va olim Otajon Hoshimov o'zbek folklori va adabiyotiga katta hissa qo'shgandi. Aynan uning tashabbusi bilan Samarqandda Oliy pedagogika instituti tashkil etiladi. Hoshimov o'zbek folklor namunalari, o'zbek xalq ertaklari, Alpomish va Malikai Ayyor kabi o'zbek folklorlarining rivojiga katta hissa qo'shgan kitoblarni nashr etishda bosh-qosh bo'ladi. O'zbekistonda burjua millatchilariga qarshi kurash kampaniyasi boshlangach, respublika rahbariyati uni Leningrad, hozirgi Sankt-Peterburgga yuboradi. Biroq olim 1933 yilda Toshkentga chaqirib olinadi va mas'ul lavozimlarga tayinlanadi. Repressiya to'lqini faqatgina o'zbek xalqi fani uchun harakat qilgan bu olimni ham xalq dushmani ayblovi bilan o'limga hukm qiladi. Majid Qodiriy. Olim, adabiyotshunos, Turkistondagi jadidchilik asoschilaridan biri Majid Qodirov matematika, tarix va adabiyot fanlaridan o'zbek tilidagi birinchi darsliklar muallifi hisoblanadi. Faoliyatini boshlang'ich sinflarga matematika fanidan dars berishdan boshlagan Majid Qodiriy Markaziy Osiyo Davlat universiteti fizika fakulteti dekani lavozimiga qadar ishlaydi. O'zbek fani fidoisi o'zining hisob, jo'g'rafiya kitoblari bilan matematika va geografiya fanidagi ilk o'zbek darsliklarini yaratadi. Jadidlarning
Turon gazetasi rivojiga salmoqli hissa qo'shadi. 1930-yilda kompartiya a'zoligidan bo'shatilgan Majid Qodiriy barcha egallab turgan lavozimlaridan ham ozod qilinadi. 1938-yil unga ham xalq dushmani tamg'asi bosiladi va boshqa jadidlar taqdiri yoziladi. Ziyo Saidov o'zbek matbuotining shakllanish tarixini o'rganishda muhim manba hisoblanuvchi o'zbek vaqtli matbuoti tarixiga oid materiallar risolasi muallifi Ziyo Saidov 4-oktyabr qurbonlaridan biri edi. Uning Toshkent qo'zg'oloni haqidagi Qonli kun, Tarix tilga kirdi, To'ralik sirtmog'i pyesalari ancha mashhurlikka erishgan. Mushtum jurnali muharriri va O'zbekiston radio eshittirish qo'mitasi raisi lavozimlarida ishlagan. 1938-yil 4-oktyabr kuni Vostok kanali yonida xalq dushmani ayblovi bilan otib tashlanadi. G'ozi Olim Yunusov folklorshunos, jurnalist va publitsist. O'zbek folklorshunosligida katta xizmatlar ko'rsatgan, xususan hiylakor kal, shumkal, tulki va bedana, tulki va tojik, kimlar o'g'ri, o'rinsiz tilak, aldangan qozi, yengilgan podshoh kabi hikoyalar to'plamlarini to'plagan. O'zbek urug'laridan qatag'onlar va ularning tili, yuridik terminallar lug'ati, o'zbek tili grammatikasi ilmiy asarlariga mualliflik qilgan. Fanga oid bir necha dolzarb maqolalar yozgan. Afsuski, bu fidoi olim 1938-yil 4-oktyabr kuni o'z hayotiga yakun yasagan. Polat Soliyev. O'zbek tarixchilarining haqiqiy rahnamosi va ustozi bo'lgan bu inson asli Astraxanda, Turkistondan ko'chib kelgan Mang'it oilasida tug'ilgan. Yoshligidan ilmga chanqoq bo'lgan Soliyev arab, fors, rus, fransuz, nemis va deyarli barcha turkiy tillarni o'rganadi. Olim o'sha damlarda haqiqiy erkinlik ruhiga to'lgan ota yurti Turkiston o'lkasiga keladi. Qo'qon muxtoriyati tashkil qilinishida qatnashgan Polat Soliyev Qo'qondagi xalq universiteti ochilishiga jonbozlik ko'rsatadi. Bir qancha gazeta, jurnallarda muharrir vazifasini bajaradi. Leningrad shahridagi Sharqshunoslik institutida unga professor ilmiy unvoni oladi. Samarqand shahrida o'qituvchilar tayyorlaydigan oliy ta'lim muassasasida Sharq mamlakatlari tarixi kafedrasini boshqaradi. Olim to'plagan qadimiy yozma manbalar va shaxsiy kutubxonasi negizida O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasining Sharqshunoslik institutiga asos solinadi. Olim Qur'oni Karim matnini ilmiy sharhlar bilan ilk bor o'zbek tiliga o'girgan. 1938-yil qatag'on qilingan olimni 1954-yili SSRga tashrif buyurgan Hindiston bosh vaziri Javaharlal Neruning shaxsan o'zi yo'qlaydi. Uning vafotini eshitgan Neru olim qabrini ziyorat qilishni xohlaydi, ammo O'zbekiston tarixi uchun ulkan xizmatlar qilgan olimning qabri ham yo'q edi. Ushbu maqolani Muhammad Qodir Sobirov tayyorladi. Ushbu maqola Daryo.uz saytining rasmiy kanalidan olindi.